kartoshkasi qanchalik katta bo'lsa qanchalik sog'lom bo'lsa tepa qismi ham shunchalik yer satqi bilan bir xil bo'lib tursa ham bo'ladi uchinchisi albatta bu tomondan yangi barg chiqazyapti bu tomonidan ham yangi barg chiqaypti assalomu alaykum qadrli do'stlar bugun xudo xohlasa juda foydali mavzu bo'ladi albatta oxirigacha ko'ringlar juda ko'p obunachilarimiz nimaga bizani zamiya kul kuzgullarimiz o'smayapti yoki ya yaxshi o'smayapti yangi barg chiqarmayapti deb so'rashadi shu mavzuda bugun sizlar bilan gaplashamiz o'zi aslida zamiakulks juda zo'r va tez o'sadigan gul hisoblanadi lekin buni bir ikkita qoidalari bor juda oson qoidalar man hammasini sizlarga tushuntirib beraman eng asosiy qoida zami yaxshi o'sishi uchun uni hech qachon chuqur ekmanglar o'sha ildizli kartoshkasi yer sathidan ozgincha pastroq bo'lishi kerak kerak bo'lsa o'sha kartoshkasi ham ko'rinib turgan ko'rinib tursa ham mayli lekin uni hech qachon chuqur ekmanglar o'zi zamia o'smasligida eng asosiy xato shunda hisoblanadi zamia juda chuqur ekib yuborishadi va ikkinchi qoida zamia hech qachon katta tuvayga ekmanglar tuyay har doim o'ziga mos bo'lsin iloji boricha kichkinaroq bo'lsin endij kichkinaga ham ekib qo'ymaysizlar har doim o'ziga mos bo'lsin xullas zamia kulkus yaxshi o'sishi uchun yangi barg chiqarishi uchun bizar birinchi o'rinda ildiziga kartoshkasiga sharoit yaratib berishimiz kerak va kartoshkasini iloji boricha kattaroq qilishimiz kerak man video davomida sizlarga hammasini oddiy qilib tushuntirib beraman do'stlar kim bizani kanalimizda mehmon bo'layotgan bo'lsa albatta obuna bo'linglar layk like bosinglar izoh qoldiringlar Bo, bu biz uchun juda judayam muhim biza bo'lmasam davom ettiramiz o'zi zamiya kulkqisi ildizi kartoshkasi qanchalik katta bo'lsa qanchalik sog'lom bo'lsa tepa qismi ham shunchalik sog'lom bo'ladi va zo'r o'sadi zamiya kulkisi kartoshkasini buni yuragi desa ham bo'ladi bu juda ko'p narsani hal qiladi o'sha o'sishi ko'payishi chirib ketishi bo'lishi o'lishi hammasi kartoshkaga bog'liq albatta biza zamiya kulkisi o'stirish uchun buni birinchi o'rinda kartoshkasini o'sha ildizlarini o'stirishimiz kerak bu uchun biza ozuqa ishlatishimiz shart asosan fosfor bor ozuqalarni ishlatish kerak chunki har qanaqa o'simlikni ildizini kartoshkasini o'stiradigan asosiy modda bu fosfor moddasi hisoblanadi oziqalarda har doim o'rtada yoziladi mana shu p bu fosfor misol uchun o'n uch qirq o'n uch ishlatsa bo'ladi yoki mana artifako'n besh oltmish sakkiz o'n beshni ishlatsanglar bo'ladi bu yerda fosfor juda yam ko'p o'zi eng oddiy eng osoni zami har o'n besh kunda universal oziq ishlatinglar bu yerda fosfor ham bor pasini o'stirish uchun и tepasini o'stirish uchun azot ham bor misol uchun uchta işte yigirma yoki mana artifakuchta işte yigirma beshi bu ozuqalarni tayyorlash juda ham oson 1 litr suvga 1 gram, 1 choy qoshiqni uchida yana shuni aytmoqchiman янтарная kislota ham har qanaqa o'simlikni ildizini kartoshkasini o'stirish uchun juda kuchli juda zo'r qo'zg'atuvchi hisoblanadi stimulyator buni ham albatta ishlatib turinglar Men sizlarga shunaqa maslahat beraman bir gal 3:20 yoki 3:25 ni beshni o'zini ishlatsanglar keyingi gal albatta yянtarna kislotani qo'shib ishlatinglar Men sizlarga oson bo'lishi uchun 10 litrda tushuntirib beraman birinchi gal 10 litrga uchta yigirma yoki uchta yigirma beshni o'n gramm solasizlar 10 litrga 10 gramm keyingi gal o'sha 10 litrga bundan o'n gramm solsanglar yantarna kislotadan 3-4 gramm solasizlar bu 3-4 gramm choy qoshiqni yarmi bo'ladi albatta bu oziqalar haqida men videolarimda batafsil tushuntirganman o'sha videolarni ko'rsangiz, hammasini tushunib olasizlar eng keraklisi zamiakus yaxshi o'sishi uchun har 15 kunda oziqa ishlatib turinglar endi men sizlarga yaxshi o'sishi uchun yangi barg chiqarish uchun 7 ta asosiy qoidani sanab o'taman birinchisi hech qachon katta tuyaga ekmanglar tuyi har doim o'ziga mos bo'lsin ikkinchisi zai hech qachon chuqur ekmanglar o'sha kartoshkasi yer sathi bilan bir xil bo'lib tursa ham bo'ladi uchinchisi albatta fosfor va azoti bor oziqlar ishlatib turinglar to'rtinchisi har doim yengil tuproqqa ekinglar, ekinglar o'zi eng zo'ri o'sha universal tuproqni sotib olib tarkibiga ozgincha qum ozgincha tosh solib aralashtirib ishlatganinglar ma'qul o'zi sukulentlarni tuprog'ini yaxshi ko'radi o'sha qumli toshli tuproqni yaxshi ko'radi beshinchisi har doim zamiya kul o'sha tagidagi tuyayni tagidagi teshiqlarni albatta kattaroq qilinglar va turpoq solishdan oldin albatta drenaj qilinglar o'sha mayda tosh solasizlarmi yoki keramzit solasizlarmi bir xilla poke solasizlarmi albatta nimadir solinglar oltinchisi zamiakuga iloji boricha kamroq suv quyinglar kamroq sug'oringlar o'zi zamiakulkis bu afrikani o'simligi bunga qanchalik kam suv quysanglar shunchalik zo'r o'sadi va shunchalik chiroyli bo'ladi va yettinchisi zamiakul har doim yorug'roq joyda saqlanglar. quyosh tushishi shart emas lekin o'sha lampichkani yorug'i bo'lsa ham bo'lish kerak qorong'u uyga Zamiakulkisni qo'ymanglar o'sha aytganimdek şey misol uchun pardalardan tushib turgan quyosh ham zamiya kulkisga bo'ladi eng asosiysi yorug' joy bo'lsa bo'ldi mana do'stlar mana shu qoidalarni man sizlarga sanab o'tdim agar sizlar hozir zamiya kulkisinglar noto'g'ri tuvaga noto'g'ri chuqurlikka ekilgan bo'lsa albatta xatoyinglarni to'g'irlab qo'yinglar o'shanda zamiya kulki zo'r o'sadi do'stlar albatta videoni oxirigacha ko'ringlar oxirida juda muhim joyi bor va albatta bizlani xona gullari uchun ozuqalarimizni sinab ko'ringlar artfaa shu oltita oziqasini sotib olsanglar sizlarni xona gullaringlar uchun yil bo'yi boshqa oziqalar kerak bo'lmaydi shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar sizlarga hammasini batafsil tushuntirib berishadi narx navosi sizlarni viloyatdan olsa bo'ladimi yo'qmi misol uchun shu ikkita oziqa ildiz uchun shu zamiya kulkisi ildizini o'stirish uchun juda kuchli bunisi stimulyator bunisi oziqa o'sha fosforli bu hamma har tomonlama tekis qilib o'stiradigan o'sha universal oziqa bu oziqalarimiz gullatish uchun bu oziqalar xona gullarini sog'lom qilish uchun albatta bu oziqalarni sinab ko'ringlar shu oltita oziqani sotib olsanglar boshqa oziqalar kerak bo'lmaydi bu mani sizlarga chin dildan maslahatim Biz o'zimiz 2 yildan beri shu oziqalarni ishlatamiz yana bir muhim narsani albatta tushuntirib o'tib ketishim kerak o'zi bizda ko'plarning xonadonida oddiy классический o'sha bizada o'zi ommabop uni barglari yupqa bo'ladi va o'zi u juda tez o'sadi juda tez yangi barglar chiqazadi albatta qoidalarini qilsanglar lekin shunaqa sortlari bor карликовый sortlar misol uchun mana zenziga o'xshagan sorti yoki qora raven degan sortlari bor bular o'zi sekin o'sadi chiroyi ham shunda an yupqa bargli zami o'zbekchasiga aytganda qaylab ketadi shalvirab ketadi bu аккуратniy o'sadi mana misol uchun bunda mana bu tomonda yangi barg chiqayapti bu tomonidan ham yangi barg chiqazyapti lekin bular anchadan beri chiqyapti manimcha xudo xohlasa shu bilan bahorda chiqsa kerak buni o'zi chiroyi shunda menga misol uchun ko'proq bu sortlari yoqadi bularni ajratib olish juda ham oson u katta bo'lib o'sib ketadigan barglari yupqa bo'ladi buni misol uchun ko'rayotgan bo'lsanglar xuddi искусственныйga o'xshaydi barglari ham скуственныйga o'xshaydi va barglari qalinroq bo'ladi raven bo'lsa xuddi shunaqa bo'ladi u sal pal tezroq o'sadi barglari uni qora bo'ladi shunaqa qilib ajratib olsanglar bo'ladi manga misol uchun shu sortlari yoqadi bular juda ham аккуратный o'sadi mana do'stlar sizlarga shuni gapirib bermoqchi edim